Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Bizni qaysi tarmoqdan kuzatib turgan bo'lsangiz, kanalimiz va gruppamizga a'zo bo'lib qo'yishlaringizni tavsiya qilamiz. Xo'p, bizni gruppamizda 15 Gentra variant naqd bardir, farqi yo'q. 15 Nexia 2 variant naqd bardir, farqi yo'q. 2008 Nexia, Matiz, Nexia, Nexia, Nexia. Tikoni puliga Nexia 2 mana. Bitta yaxshi tekochani puliga Nexia 1 savdosi bor yana. Captiva, Lacettani puliga, Gentrani puliga Captiva. Holati вообще zo'r. Xo'p, inomarkalar ham bor. Hyundai. Разрешение ruxsatlari bilan moshincha dahshat. Tikocha, Cobalt, Nexia, Cobalt, Gentra, Nexia, Nexia, pachka Cobalt. Juda shokolad narxda 11 700 bersalaringiz bo'ladi. Xo'p, qora Gentra 19 avtomat 7700. 20 zavod metangaz 8000. 10 kraskasi toza Nexia 2 varianti bilan. Dehqondan Damas 14 45 so'rayapti, yana ham kelishtirib beradi, xudo xohlasa. Xo'p, shular va xudo xohlasa mana bunaqangi texnikalarimiz ham gruppamizda bor. Qaysi tarmoqdan bo'lishidan qat'iy nazar ko'rib turgan bo'lsangiz, kanalimiz va gruppamizga qo'shilib qo'ying. Bir dona подписаться va layk bosish esdan chiqmasin, xudo xohlasa. Avtomoshina bo'yicha kimda savol javob yoki moshina sotaman, olaman deydiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaring mumkin. 24 ga 7 aloqada. Sog' bo'lasizlar.